15 август kuni Mang'it iqtisodiyot kolleji majlislar xonasida tumanimizda faoliyat ko'rsatayotgan ovul va mahalla fuqarolar yig'inlari raislarining yoshlar va faxriylar ishlari bo'yicha o'rinbosarlari uchun o'quv seminari o'tkazildi. Seminar tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. Tadbir O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 5-iyuldagi yoshlarga oid davlat siyosati samaradorligini oshirish va O'zbekiston yoshlar ittifoqi faoliyatini qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi hamda 2016 yil 28-dekabrdagi O'zbekiston faxriylarini qo'llab-quvvatlash nuroniy jamg'armasi faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonlardan kelib chiqadigan vazifalarning ijrosini ta'minlash, ularning mazmun-mohiyatini tushuntirish maqsadida tashkil qilindi. Unda ovul va mahalla fuqarolar yig'inlari raislarining yoshlar ishlari va faxriylar ishlari bo'yicha o'rinbosarlar ishtirok etdilar. Seminarda prezidentimiz 2017 yil 3-fevraldagi mahalla institutini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni, mazmun-mohiyati va unda belgilangan ustuvor vazifalar ijrosini ta'minlashda fuqarolar yig'inlari raislarining keksalar va faxriylar hamda yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosarlari oldida turgan vazifalarga oid ma'ruzalar tinglandi. Fuqarolar yig'inlari raislarining o'rinbosarlari keksalar va faxriylar masalalari bo'yicha maslahatchilar faoliyatining asosiy yo'nalishlari mahallalarda uyushmagan yoshlar bilan ishlash tizimini takomillashtirish, ijtimoiy-ma'naviy muhitga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi holatlarning oldini olish, to'y va boshqa marosimlar ixcham, milliy qadriyatlarimizga mos holda o'tkazilishini ta'minlashda fuqarolar yig'inlari raislarining keksalar va faxriylar hamda yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosarlarining o'rni xususida fikr almashildi. O'quv seminar ishtirokchilari shobalarga bo'linib, notinch oilalarni sog'lomlashtirish, huquqbuzarliklar va ajrimlarning oldini olishda nuroniylarning vazifalari, nuroniylarning mahallalardagi yoshlar bilan ishlashdagi o'rni, mahallalarda ijtimoiy-ma'naviy muhit barqarorligini mustahkamlashda huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamda diniy idoralar bilan hamkorlik masalalari mavzusida amaliy mashg'ulotlar olib bordi. Mavjud muammolar tahlil qilinib, ularni bartaraf etish yuzasidan fikr almashildi. O'quv seminar davomida shuningdek mahallalarda va oilalardagi ijtimoiy-ma'naviy muhitni o'rganish, joylardagi ijtimoiy obyektlar faoliyatini monitoring qilish hamda aniqlangan ijtimoiy muammolarning mutasaddi tashkilotlar tomonidan bartaraf etilishi ustidan jamoatchilik nazoratini amalga oshirishda fuqarolar yig'ini raisining o'rinbosari, keksalar va faxriylar ishlari bo'yicha maslahatchilarining ishtirokini kengaytirish masalalari, yosh avlod qalbi va ongiga vatanga muhabbat, istiqlol g'oyalarga sadoqat ruhini singdirishda komissiyaning o'rni, tarbiyaga oid masalalarda oila, mahalla, ta'lim muassasasi hamkorligi mexanizmini tatbiq etishning amaliy jihatlari, diniy ekstremizm, aqidaparastlik va missionerlikning aholi, ayniqsa, xotin-qizlar va yoshlar ongiga salbiy ta'sir hamda bunday holatlarning oldini olish bo'yicha ma'naviy-ma'rifiy tadbirlarni tashkil etishning dolzarb masalalari, voyaga yetmaganlar va yoshlarning milliy ma'naviyatimizga zid bo'lgan illatlar hamda turli ekstremistik oqimlar ta'siriga tushib qolish oldini olish, ularga imkon tug'diruvchi sabablar va sharoitlarni aniqlash hamda bartaraf etishda maslahatchilarning o'rni kabi mavzularda ma'ruzalar tinglandi. O'quv seminar ishtirokchilari tashkilotchilarga o'zlarini qiziqtirgan savollarni berishdi va tafsil javoblar oldi. O'tkazilgan tadbir prezidentimizning yuqorida qayd etilgan farmonlarning ijrosini ta'minlashda muhim rol o'ynaydi. Men bugun yoshlar bilan ishlashish o'quv seminarida ishtirok etyapman. Men Daryoboy mahallasidan maslahatchi, Daryoboyning raisi maslahatchisi O'rozboy va Shahlaman. Bugungi seminarda qatnashishimizdan maqsad bu o'zlarimizga kerakli bo'lgan masalalar, prezidentimizning chiqarayotgan yoshlarga oid siyosatlari hammasini o'rganib boryapmiz. Bugungi seminarda hamma yoshlar faol qatnashmoqda. O'zlarimizga o'rgangan bugungi seminardan olgan ma'lumotlarimizni albatta o'zimiz mahallamizga qarashli uyushmagan yoshlarga ommaga yetkazishga harakat qilamiz. Men Beshovul mahalla fuqarolar yig'ini qoshida tashkil qilingan keksalar va faxriylar uyushmasi raisi hisoblanaman. Shu rais bo'lib tayinlanganimdan beri mahallada keksalar va faxriylar orasida prezidentimizning shu
Харакетлер стратегиясын түшіндіріш барасында тәрғыват, тәшвиқат ісләрін алып барышқа өз қысымын қошып келмақтаман. Президентіміз таманынан қатар фәрманлар шығарылып, награллар, пенсиядегі адамлар, нәпақа хорлар, екке алғызлар, бақучысын оқатқаларға шындай яқшы шарайтылар, шындай яқшы әрекетлер болыпты ки, бұланы біз әлбәтті президент янында тұрып, ярдамлашып, шыларын тәшіққа, тәрғуат ішлерге әлақыда орна көрсетіп, фаалық қылышымыз зәрур деп саплимын. Мәхәлемізде көп ішлер қылынмақта. Yangi maktab qat ko'tarmoqda 82-chi sonli umumta'lim o'rta maktabi agar nasib qilsa shu 1-sentyabr o'quv kunida ishga tushadi. Ana shu ham mahallamiz ko'rki bo'lib qoladi prezidentimiz tomonidan bizlarga bilimlar kunida berilgan katta sovg'a deb bilaman. Faxriylar va nafaqadagi keksalar qo'l qovushtirib o'tirgani yo'q. Yaşlar tərbiyəsində, kütüphana təşkil qılışda, kətta-kətta işlər, köləmli işlər alıb barmaqda. Məsələn, mən özüm, şəxsən özüm, yümdə şəxsi kütüphanam var və onda 2000-dən artıq bədi və hər xil yönəlişdə kitablarım var. Şun nevərələrimə, məhəllədaşlarımə, həmməsi, şunları korsetləmən, şunları tərqibat qılaman, hazırqa ədəbiyyatlardan həm çıxır faydalanaman. Бәрі үші мәхәлімді яшайдыған мәхәлідашларым келіп, менен кітап алып, ілім вә фәннен, ілімнен зиядан менен нұр алысқа әрекет қылады. Шыны өзімнің қысым деп білемен, қазіргі заман тәләбіге жауабым деп білемен. Бұндан кейінем қол қауыштырып отырмастан, мәхәліміз фақыры болысыға, мәхәліміздің абыройыны етіп арыны көтерішке өзімнің қысымын қошып барамаң.